Bu video точный rekni yondirib yuboradi. Bu video O'zbekistondan Rossiyaga borib, soqqani soqqa ko'rib, pulni puliga urayotgan akalarim haqida bo'ladi. Akalar по-братски, qisqa qilib aytganda, Moskvani zabt etib, Rossiyani bosib olayotgan akalar haqida bo'ladi. Akalar, videoga befarq bo'lmanglar. Video 100 mingta layk qilsa, men Moskvadagi akalarim uchun Moskvaga borib konsert qo'yaman. Homiylar, aloqaga chiqamiz. Sizlar uchun, брат lar, katta. Rossiyani bosib olganlarim, Moskvani bosib olganlarim, dunyolar tan olgan мужик lar, o'zimizni Rossiyadagilar, Rossiyani bosib olganlarim, Moskvani bosib olganlarim, dunyolar tan olgan мужик lar, o'zimizni Moskvadagilar, Rossiyadagi мужик lar, давай. Davri keldi, gaziga bosing, mayda chuyda gapga qaramay, g'iybatchini tilidan osing. Moskvadagi мужик lar, давай. Davri keldi, gaziga bosing, mayda chuyda gapga qaramay, g'iybatchini tilidan osing. Rossiyani ko'chalarida akalarim kezmadimi yor? Rossiyada yurib to'y qildi, uni dunyo sezmadimi yo'q? Moskvani ko'chalarida akalarim kezmadimi yor? Rossiyada soqqani yorvordi, uni dunyo sezmadimi yo'q? Moskvadagi мужик lar, давай. Davr keldi, gaziga bosing, mayda chuyda gapga qaramay, g'iybatchini tilidan osing. Sizlar uchun maxsus bo'ldi.